Bugün haqiqiy san'atni sehridan lol qoladigan kun. Sababi hali aytib o'tganimdek, vodiyda eng go'zal san'atkorlarning beshigini tebratishgan. Go'zal san'atkorlarimiz elni dardini, quvonchini, sevgi, muhabbatni kuylagan el ardog'idagi san'atkorlar ijod qilgan yurt. Bizi Andijon, Farg'ona, Namangan san'atkorlarning eng guli, eng go'zallari ijod qiladigan joy. Bugun haqiqatan ham mazza qiladigan kun bo'lsin. Sababi el ardog'idagi ajoyib san'atkorimiz mana Ohinjon akam hozir bo'lganlarida 60 yoshini qarshi olgan bo'lardilar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ohinjon Madaliyevni go'zal qo'shiqlari, o'lmas asarlari allaqachon Ohinjon Madaliyevga xalq hofizi degan unvonni berdi. Rost mana olmagan bo'lsa ham xalq orasida mana shunday juda ham bir ulug' unvonga sazovor bo'lgan san'atkor. Bugun tog'ni tirgagi deydi. Bu Ohinjon akani ijodida yonlarda yurgan doirachi, sozandalar u, ijodkorlar u, ajoyib do'stlar mana Farg'onadan hammasi tashrif buyurgan. Qolaversa yana bir marta aytib qo'yaman, O'zbekiston xalq hofizi Abduxoliq akam ustoz sifatida bugun davramizga tashrif buyurgan. Xush kelibsiz. Kelinglar, mezbon doim ulug' sanaladi. Biz mezbonlardan boshlaymiz. Davramizni chiroyli go'zal qo'shiqlar, chiroyli xotiralar bilan davom ettiramiz. Keling, birinchi xotirani tayyormizmi? Ustozini, Ohinjon Madaliyevni o'zlaridan tinglaymiz. Shunchalik bizni hurmat qilib, shu yerga vaqt ajratib kelib o'tirganliklaring uchun boshimiz yerga tekkuncha ta'zim sizlarga. Mana shu bu asaka biz uchun juda ham muqaddas, juda ham aziz joy hisoblanadi bizni ustozlarimizni yurti. Mana G'ulomjon aka Hoji Qulov, Sherakam Jo'rayev. Yana ko'p bizni ustozlar shu yerlardan kelib ta'lim olib, shu kunlarga yetdik, Allohga shukr. Xudo xolasa bugun bir soatmi, ikki soatmi sizlarni ko'ngillaringizda olishga harakat qilamiz. Baxtimizga doim sog' yuringlar, salomat yuringlar. Uylaringizda to'ylar bo'lsin, chaqirib turinglar, biz kelib doim xizmatlaringizni qilaylik. Rahmat. Omon bo'linglar. Rahmat. Ruhlari shod bo'lsin. Ohinjon Madaliyevni ota-ona haqidagi, sevgi, muhabbat haqidagi betakror qo'shiqlari, asarlari har ko'p yillar elimizda orasida kuylanadi. Bunday zabardast qo'shiqlarni, o'lmas asarlarni yaratgan sozandalar o'tiribdi. Bir chiroyli qarsaklar cholib qo'yamiz. Hurmat qilib kelgan sog' bo'linglar ijodkorlar. Bugun hamma qo'shiq aytish kerak. Ohinjon Madaliyevni bitta qo'shig'ini eshitib rohatlangan dil, qalb egasi haqiqiy Ohinjon Madaliyevni muxlisi deb sanaladi. Sog' bo'linglar. Qolaversa vatan haqida kuylagan qo'shiqlar hammamiz yuragimizda, qalbimizda. Men davra oboruvchi bo'lganim bilan mana shunday ijodkorni bir asarini hozir yodlaringizga solib qo'ymoqchiman. O'stim, kamol topdim keng quchog'ingda, yayrab nafas oldim ko'rkam bog'ingda. Chamanning husni bor har qishlog'ingda, mangu obod bo'lgin O'zbekistonim, mangu obod bo'lgin O'zbekistonim. Shaharning husni bor har qishlog'ingda, mangu obod bo'lgin O'zbekistonim. Aniku obod bo'lgin O'zbekiston. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Ijozat bergansizlar asaka san'atkorlarni eng go'zallarini beshigini tebratgan. Men Alisher aka
Qosimov, Alisher aka Qosimov. Assalomu alaykum. Sizdan boshlamoqchimiz. Qarsanglar, mezbonlardan boshlamoqchimiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Shu san'at shinavandalari, bizni mana Asakaga xush kelibsizlar hammanglar. Bugun ustozimiz Oxunjon Madaliyevni xotira kechasida bir yig'ilishib ozgina bu debocha bo'lyapti. Ilohim ruhlari shod bo'lsin bu insonni. Shu yerda barcha kelgan mehmonlarimiz shu insonning san'atidan bahramand bo'lgan. Yana hali odamlar ko'p keladi albiyaga. Ilohim doimo sog'-salomat bo'linglar. Ruhlari shod bo'lsin. Biz san'atkorlar doim elda xalqqa xizmatda. Sog' bo'linglar. Xush kelibsizlar hammanglar. Endi men o'zim bir qo'shiq bilan boshlab beraman qolganini. Keyin mehmonlar bag'inlaradi. Arzuyum mening armonim kira olmagan bog'imdir bu dunyoda hush onim sizni ko'rgan chog'imdir ikki ko'z ikki chashmim ham ikki qorong'imdir chimdimgina nur sochib aslingiz chashmasidan Bir bora o'tmaysizmi ko'nglimning ko'chasidan Bir bora o'tmaysizmi ko'nglimning ko'chasidan Quvonchni qo'sh qo'llab ko'targanlarni ko'rdim Izingizdan bir ajib yo'talganlarni ko'rdim Hayolda suratingiz ko'rib qalqiblar turdim Qultumgina suv sepib aslingiz chashmasidan Bir bora o'tmaysizmi ko'nglimning ko'chasidan Bir bora o'tmaysizmi ko'nglimning ko'chasidan Ahlining gül unmuş günahidan Qalqinib ikki kaptar Sirilgan nimchasidan Bir bora o'tmaysizmi Ko'nglimning ko'chasidan Bir bora o'tmaysizmi Ko'nglimning ko'chasidan
senin gel her var zingizni asrangsiz Tangri özü ayırmış gündüzü keçesiden bir bora ötmeyiz mi gönlümün köçesiden bir bora ötmeyiz mi gönlümün köçesiden bir bora ötmeyiz mi gönlümün köçesiden gönlümün köçesiden chiroyli qarsanglar Alisher aka Qosimov doim sog' bo'ling omon bo'ling azizlar endi Farg'onaga qarab yurish qilamiz demak el ardog'idagi sevimli san'atkorimiz men hali aytganimdek O'zbekistonimizning eng ajoyib sevimli san'atkori Abduhay aka avvalo xush kelibsiz qadamlaringizga hasanat ustoz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abduhay Karimovga navbat marhamat avvalambor Assalomu alaykum shu tadbirni uyushtirganlarga ham, shu yerga kelganlarga ham shu minnatdorchilik bildiraman. Hammalaringga katta rahmat. Endi Oxinjon haqida gapiradigan bo'lsak, mana shu bitta klipga o'xshagan narsa qolib ketdi. Shunda biz Oxinjon bilan ot minib boshqa bo'lib haliga bir hamma ko'rish shart emas degan bir ko'rsatuv bo'lardi bir payt. O'sha yerda Nuriddin Haydarov Oxinjon bunday qilib turishibdi. Buni ko'p internetdan oxtarsiz topasiz, bor. O'sha yerda ot minib bosh qilma, osh qilib shunaqangi bir yaqinlik bor edi. Shu o'tishidan bir kun burun ham Oxinjon bilan ko'rishgan edik. Ana shu hamma ko'rish shart emas degan ko'rsatuvni olborgan G'opirjon degan odam Namanganlik edi. Mana shu bir konsert qildi. O'sha odamga biz shu konsertni shunda bizi ishlarimizga yordam berganing uchun deb Oxinjon men va'da yana bitta Abdulla Akbarov borib shu konsertni o'tkazdik To'ra qo'rg'onmi yangi qo'rg'onmi degan joyda. Ertasiga shunaqa ish bo'ldi, lekin hali ham bizi qalbimizda shu ish qilib joyi jannatdan bo'lsin. Oxinjon eng birinchi inson edi. Qalbi toza bir hovli qishni bilmagan bir xil hofizlarimiz hozir shunday ikkitasini aytib qo'ysak osmonga chiqib olib ancha muncha odamni mensimaymiz u lekin bunaqa bas edi shuning uchun ham buni umrini ham mana o'g'liga bersin o'g'li kelajakda dadasini izini bosadigan o'shani umrini ham shunga berib shu elni nazaridagi san'atkor bo'lsin endi man nima ham aytib beraman sizlarga bitta ashula aytaman san'atkorga ham oson bas baribir mana shu bir paytlar shu Oxinjonni ham hamma san'atkordi. Mashhur bo'lgan san'atkor borki, mashhur bo'lmagani borki, hammasini ham baribir xalqim elik uchun xizmat qiladi. Lekin o'shalarni ham ba'zi bir odamlar xafa qiladiganlar bo'lar ekan. Shunda alam qilganimdan aytgan bir qo'shig'im bor, shuni aytaman. Eshitganlar murodiga yetsin. Ko'mar o'zini navolarga, marhamat. Marhamat. Alam bor. O'zining navolariga san'atkorga oson tushmang. Yurtda to'y anjuman ko'pdir. San'atkorning so'zi ko'pdir. Yo'q desa dushmani ko'pdir. Mashhurlarga ham oson tushmang. Umar o'zining navolariga san'atkorga oson tushmang. Hunar yuz ming jafolarga san'atkorga oson tutmang Yurtda to'y anjuman ko'pdir san'atkorning so'zi xo'pdir Yurtda to'y anjuman ko'pdir san'atkorning so'zi Dushmani ko'pdir san'atkorga oson tutmang yo'q desa dushmani ko'pdir san'atkorga oson tutmang
sağ tutmayın Kudav nazar kıyan huzur Senetkar ye azam tutmayın tek turmas uning dardi faqat kulmas sintezatorchiga oson tutmay ko'p azob tortgan injiq charak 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 injiq injiq xopis ko'nglim topgan doirachi ukamiz deb o'ylamang ay ovoz kuchaytirguchimiz
jonga qarsa chola hey qo'shiqni to'xtatib taqqa qo'shiqni to'xtatib taqqa munojot aylayin haqqa tilay imon tilay imon aziz xalqay biz san'atkor u hofizlarga ham mashhurlarga ustoz sog' bo'ling. Rahmat gul uchun, Mashhoji opalarga rahmat. Hammalarga rahmat, san'atkorlarga ham omad yor bo'lsin. Rahmat. Rahmat ustoz, sog' bo'ling. Chindan ham san'atkorga oson tutmang. Jaloliddin Usmonov, kechamizni Jaloliddin Usmonov tabriklaydilar, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun ustoz, mana Xohinjon Madaliyevni xotira kechasi ekan, avvalo bizni taklif qilganlar uchun katta rahmat. Xohinjon akamizni Alloh rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin. Mana shu Xohinjon Madaliyev o'sha yangi chiqqan paytida, to'g'risini aytsak, biz yosh bola edik, kichkina bola edik. Shu insonda juda bir havas qilardim, men ham shu qo'shiqlarini aytganmiz. Ustoz Sherali Jo'rayevni qo'shig'ini aytganman. Qodir Mirashirov, o'sha uchta insonni qo'shiqlarini aytib yurayin, o'zimiz ham qo'shchi bo'lganmiz. Farzandlariga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Bundan buyog'idagi faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Mana shu kelgan Oxinjon akamizni hurmat qilib kelgan barcha mana shu do'stlarga qadamlaringizga hasanot bo'lsin. Sog' bo'linglar. Bitta mashu Oxinjon aka xotirasi o'sha o'tgan paytlarda bir qo'shiq qilgan edim, shu qo'shiq bilan boshlab shu qo'shiqni aytib bersam sizlar uchun marhamat. Erta tongda bulbul xomush qilganida alam qizi yuragimning tilganida aqyoringiz hana qadringiz bilganida sizni eslab yig'ladim aqyoringiz qadringiz bilganida hofiz aka sizni qo'msam yig'ladim endi to'yda sizni zor zor kutishmaydi sizdan yangi qo'shiq talaman yetishmaydi qabringizdan qabringizdan kapalaklar ketishmaydi Biz aka sizni qo'msam yig'ladim qabringizdan kapalaklar ketishmaydi Biz aka sizni qo'msam yig'ladim Oxin aka
sizni eslab yig'ladim umr o'tar ekan oqimdayim kuni ham o'tar goh undayin goh undayin qaysi ona tug'ar endi oqimdayim Hafız aka, sizni qumsa yig'ladim. Hafız aka, sizni qumsa yig'ladim. Dünyaga qo'shib bo'lib kirgan ekan tirikda o'z haykalim qurgan ekan jannatlarda qo'shiq aytib yurganmikan hafiz aka sizni qumsa Sizni bir zum yod etmasdan bo'larmidi Qo'shiq aytib yurgan odam bo'larmidi Oxin bittan oxin qaytib kelarmidi Hafiz aka sizni qumsa yig'ladi Hafiz aka sizni qumsam yig'ladim Sodda aka Sodda aka mashhur aka Hafiz aka sizni eslab yig'ladim Hafiz aka sizni qumsam yig'ladim Oxin aka sizni qumsa yig'ladi Hafiz aka sizni qumsa yig'ladi Rahmat sağ bo'linglar ustozga Alloh rahmat qilsin Abimizi, maşı dostumuz talepler için, singillerini yuhulap durun da itibiramız. Kırtın yeni vazirleri.
bosib o'tsa bo'lar sening gulchin gulchin be jonni fida qilsa bo'lar sening gulchin donni bosib o'tsa bo'lar sening gulchin be jonni fida qilsa bo'lar sening gulchin ota uyda ulg'ayish qolish yo'qdir singlingizni yo'qlab turing ko'ngil uchun ota uyda ulg'ayish qolish yo'qdir singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun Yumshoq ko'ngil tana nima bilmaydigan boshingizga kulfat kelsa kulmaydigan yumshoq ko'ngil tana nima bilmaydigan boshingizga kulfat kelsa kulmaydigan bu dunyo odam o'tar bo'lsak yig'laydigan Singlingizni yo'qlab boring ko'ngli uchun Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun Bu dunyodan o'tar bo'lsak yig'laydigan Singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun Singillarni yo'qlab turing Yangi uyda yulduz otib bo'lmaguncha borgan joyda toshday qotib o'rnaguncha farzandlar yerda yurib o'ynaguncha Farzandlari yerda yurib o'ynaguncha singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun uzoq-uzoq o'lkalarda bo'lsangiz ham dunyoni chekkasida yursangiz ham ota uyga yilda bir bor kelsangiz singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun jonni fida qilsa bo'lar singil uchun ota uyga vaqtinchalik mehmon ular singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun singlingizni yo'qlab turing ko'ngil uchun ota uyga vaqtinchalik mehmonlar singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun singlingizni yo'qlab turing ko'ngil uchun singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun singillarni yo'qlab turing ko'ngil Teşekkür. Jaloliddin Usmonov chiroyli qarsanglar. Azizlar, opa-singillarni yo'qlab turing.
Doim sog' bo'ling. Men har bir qo'shiqchini muxlisini axtarib topish uchun uni ajoyib go'zal qo'shig'i va qo'shig'iga so'z bastalaganda yonidagi sozandayu musiqachilari hamda shoirni juda katta hissasi bor deganmiz. Mana endi Oxunjon Madaliyev yana bir chiroyli go'zal qo'shig'i bor. Unutmoq oson emas bizlarni deb hammamizni qalbimizdan joy olgan mana shu ijodkor shoir davramizda o'tiribdilar. Ravshanbek Madumarovni men chiroyli qarsaklaringiz ostida shoirimizni davraga taklif qilaman. Ravshanbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shoshmanglar, shoshmanglar do'stim, shoshmanglar. Hozir Andijon, Namangan, Farg'onadan san'atkorlarimiz chiqdi. Shoirlarimizni bir chiroyli tabrigi. Qani unutma, oson emas bizlarni deb nomlagan go'zal qo'shig'imizni avtori mana. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bu yerda men o'ylaymanki, barcha Oxun akamni do'stlari, qadrdonlari shu muxlislar o'tiribdi. Bugun sevimli hofizimiz hayot bo'lganlarida 60 yoshni qarshiladilar. Mana kecha Farg'onada o'g'illar juda ham chiroyli konsert berdi Qilichbek. Mana bugun Andijonda, Asakada bayram bo'lyapti. Oxun akam bir juda ko'plar gaplar gapirildi Oxun akam haqida. Bitta she'r aytib qo'ya qolay endi Oxun akamga xotirasiga bag'ishlaymiz bitta she'rimiz bor. Shpagrikadan foydalanam endi hozir. Oxun akam shunaqangi bir dunyoga kelganda ham ilohiy bir narsa bor ekanki, o'sha ismi bilan yaralgan ekan bu odam. Uni missiyasiga shu yozib qo'ygan ekanki, oh degani bu dard degani. Um degani ovoz. Demak, chaqaloqligida ham unda o'sha taqdiriga dardli ovoz, mungli ovoz degan ism qo'yilgan ekan. Bu ham bir Allohning inoyati deb o'ylayman. Oh bu darddir. Un esa ovoz. Oxun dardli ovozdir demak. Bejiz unga berilmadi soz. Taqdir azal shu bo'lsa kerak. Ilohiy kuy, sehrli nola, zulmat bilan talashdi ziyo. Qorin quchib oh urgan bola yer ko'kini qildi mahliyo. Kunduz o'tib, tundan tonggacha kuylayverdi yuragini yoqib, ko'hna o'shdan Ashxobodgacha kelaverdi muxlislar oqib. Majnuntonlar sochlarin urib, kuy sehriga bo'lishdilar rom. Kapalaklar qanotin kerib, sevgi raqsin aylashdi xirom. Chiqqanida avjiga navo, samo uzra uchdi bir yulduz. Noxush xabar keltirdi sabo. Bir tor qoldi egasiz yolg'iz. Yig'lab qoldi. Yig'lab qoldi gulug'unchalar, ovoz soldi shohmardon soy. Bag'ri toshmi dunyo shunchalar, muhabbatga yo'qmi unda joy? O'lan aytib uchib ketdi u. Turnalarning arg'amchog'ida dardlarini quchib ketdi u. Yonib kuyib ishqning dog'ida necha bora o'tar qor yog'ib, necha bora gullar bodomlar, lekin hanuz yuragi oqib, ohunini qo'msar odamlar. Ketolaychi rahmat. Ohmay Oxun aka bizda doimo qalbimizda o'zini qo'shiqlarda yashaydi. Mana shu shoirlarning she'rlarida yashaydi. Hofizlarning qo'shiqlarida yashaydi doim bir hayot. Rahmat. Tolibjon Zokirovga chiroyli qarsaklaringiz, marhamat davramizga chorlaymiz. Hofizimizni bugungi davramizga qalbdan yurakdan aytadigan chiroyli tilaklarini hamda go'zal qo'shig'ini birgalikda tinglaymiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar, xush kelibsizlar. Bugun Asaka shahrida ajoyib o'ziga xos bir anjuman bo'lyapti. Ukalarimiz uyushtirishibdi, juda ham xursand bo'ldik. Oxun akamizni joylari jannatda bo'lsin ilohim. Mehmon san'atkorlarga xush kelibsizlar deymiz. Sog' bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik ilohim. Oxun aka rahmatlini men birinchi marta shu Shohimardonda uchratganman. Endi zapislari chiqqandan keyin bir shu insonni ham bir yuzma-yuz ko'rishamizmikin deb havas qilib orzu qilib yurganimizda
Shohimardonga o'ynagani borsak shu katta konsert qo'yayotgan ekanlar. O'sha yerda suhbatlashib duolarini olganmiz. Joylari jannatda bo'lsin. Men hozir bugun yangi qo'shiq aytmoqchiman. Shu Shohimardon to'g'risida bir yangi qo'shiq yaratganman. Birinchi marta mana shu joyda aytilyapti. Quvalik Nizomiddin degan bir ukamiz bor, shoir ukamiz, o'shani so'zlariga yaratganmiz. Tog'lar meni kechirishmaydi. Shohmardonda qo'shib aytmasam Tog'lar meni kechirishmaydi. Shohmardonda qo'shib aytmasam Bog'lar meni kechirishmaydi. Shohmardonda qo'shib aytmasam Shailandik 20 da
bo'linglar. Tolibjon Zokirovga chiroyli qarsanglar, sog' bo'ling, omon bo'ling. Sayidjon Rahimovni juda ko'plab qo'shiqlarni Telegram, radio to'lqinlari orqali tinglaganmiz. Bugun esa davramiz mehmoni. Assalomu alaykum. Avvalo assalomu alaykum hurmatli aziz ustozlar shahri Asaka hurmat qilamiz, chunki buyuk insonlar chiqqan bu yerdan. Alloh rahmat qilsin, mana bizni ustozlarimiz o'tiribdi, Shokir aka, mana birlik yurgan sozanda yigitlari Anvar aka. Mana do'stlarimiz shu yerda Oltariqdan, mana hamma san'atkorlarimiz, mehmonlar kelyapti. Oxiratlar obod joylar jannatdan bo'lsin. Qaylardasiz, qadrdon Oxinjon akam, marhamat, shu huzur so'raymiz. Hayotda shodlik qayg'ujan biri bo'lsa mingu bo'larkan o'g'il qizin baxtin ko'rmagan qaylardasiz Oxinjon akam Mehribon akam Onam sizni tushida ko'rar Yaratgandan jannatni so'rar Onam sizni tushida ko'rar Yaratgandan jannat Emaklab yurar Qaylardasiz Oxinjon akam Qaylardasiz Mehribon akam Tarban mingli marmar tolosh
qaylarda siz Ahonjon akam qaylarda siz mehribon akam izlab qolar xoki toyingiz sizga o'xshash erka Qaylardasiz Ahonjon akam Qaylardasiz Mehribon akam Rahmat Teşekkür rahmat Merhamat demek davramızı yana o'sha 6 ariq sevimli san'atkorimiz Ahonjon Madaliyevni eng yaxshi ko'rgan shogirdi. Qarsaklar ostida marhamat o'raga. Assalomu alaykum. Omajon Rahim marhamat davramizga. Assalomu alaykum. Ustozlar, aziz mehmonlar. Ustozimizni shu xotirlab she'rga vaqt ajratib kelganlaringiz uchun hammalaringizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim. Sağ olun, rahmat. Kezdim der beber Utkança azabli yıllar Hicraninde kezdim der beber Kaylarda dur barsam bir üçün Hayalimde yaşayan dilber Kaylarda dur barsam bir üçün Yaşayan dilber Nega uzin kelmeysen yoklar Ya çıkmeysen varsan soraklar Nega uzin kelmeysen yoklar Ya çıkmeysen varsan soraklar Sorayman seni Baharlardan sorayman seni Sabahlardan sorayman seni Baharlardan sorayman seni Tilbeler diktir mülür suge Anharlardan sorayman seni diktir mülüp sugene anharlardan sorayman seni nega uzin kelmeysen yoklar ya çıkmeysen borsan soraklar nega uzin kelmeysen yoklar ya çıkmeysen borsan soraklar Thank you.
meni yar dünya deme Süreb türgen türgen sen eme Nige uzin kilmeysen yok Ya çıkmeysen varsan sırat deme Nige uzin kilmeysen yok Güldüler xandan Kalbim zərb etmaqqa Şeyləndi yüz min ərman Bin tilbənin haligə Güllər güldüler xandan Kalbim zərb etmaqqa Şeyləndi yüz min ərman Gül ətrindən ışıq verdib Kildi ilahi ferma Hey hey olan olan yar Olan çige aylandı Hey hey olan olan yar Olan çige aylandım Gün günlerden şıkla Olan çige aylandım Ishqlar, kulanchiga aylandim.
ay hay bulan bulan yar bulançıya aylandım neyselerden şahlar bulançıya aylandım bulançıya aylandım bulançıya aylandım. Omajon Rahimga chiroyli qarsanglar, chiroyli. Albatta, ustoz san'atkorda har bir go'zal qo'shig'i asari qalbimizda. Mana shu davramizda mana ajoyib o'zini bir go'zal qo'shig'i bilan hammamiz lol qilgan Bahodirjon Ismoilov o'tiribdilar, tog'lolasi. Bahodirjon aka, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun mana shu joyda bizi hammamiz yurtimiz O'zbekiston hammamiz yurtimiz Bo'rivan bizi Asakada mana shunday ajoyib tadbir tashkil qilingan ekan. Fursatdan foydalanib mehmonlarga xush kelibsizlar deymiz. Assalomu alaykum deymiz. Isroiljon ukamizga avvalo rahmat. G'ayratbek Soliyev orqalik chaqirtirishib taklif qilishgan ekan shu ukalarimizga. G'ayratbek ajoyib yaxshi inson shogirdimiz bo'ladi. Shu yigitga ham rahmat. Bormasa bo'lmaydi ustadi. Mana shunga taklif qildi. Mehmonlar xush kelibsizlar. Hammalaringizning ijodlaringizga baraka. Ustalarimiz o'tiribdi uzr so'ragan holda ustalarimizdan. Oxinjonni bir qo'shiq orqali qadrdon bo'lib ketganmiz do'stlarimiz, ukalarimiz yaxshi biladilar. Chunki o'sha paytda ham Oxinjon bilan birga edi mana shu yigit. G'ayratbek aytib turibman, eslab turib, ha mana shu yigit bor edi o'sha paytda. Ko'rishgan edi deb. Prichoska almashib qoldi. Vaqt o'tyapti. Shu yigitlarga ham omadini bersinlar. Bir qo'shiq orqali tanishib qolganmiz. Oxinjonga sovg'a tariqasida bergandek bo'ldik shu qo'shiqni. Shu qo'shiq esingdami tog'lolasi degan qo'shiq orqali tanishganmizda shu bilan qadrdon bo'lib qolganmiz. Yaxshi inson edi. Kichik ko'ngil, xokisor, bag'ri keng inson edi shu bola. Oxinjon ajoyib san'atkor edi. Bizi bu atroflarga to'yga kelsa, Bahodir aka bizdan 3 yosh kichkina edi. Bahodir aka mana shunaqa shu tomonlarga xizmatga boryapmiz derdi, qo'limizdan kelgancha bir piyot choylashib kuzatilar edi. Biz ham o tomonlarga borib qolsak, ukalarimizni to'ylarida, o'sha xizmatlarida borib qolsak, bir piyot choylashib bizni ham kuzatishardilar. Joylari jannatda bo'lsin. Qolganlarimizga faqat omadlar, sabr bersin. Ijodlarga barkamollik bersin. O'sha qo'shiqni aytib bermayu Oxinjonga berganman, o'g'li aytib yursin. Oxinjon degan qo'shiqni aytib berib qo'ya qolsin. Qo'ldan kelgancha. Qirq yil avvalga qaytamiz. Yoshimizga to'g'ri kelmasa shuni aytamiz. Izlab keldim, oxujon qaydasan qayda. Yashagim bor sen o'yna, yashagan joydan. Izlab keldim, oxujon qaydasan qayda. Yashagim bor sen o'yna, yashagan joydan. Bular boshidamisan? Qayoq soyda izlab keldim oxujon qaydasan qayda shaykin bor sen o'yna yashagan joyda
senga tuzoq qo'yguchim, sen yo'q emasman. Sening ishqingla baxtman, ozod emasman. Senga tuzoq qo'yguchim, sen yo'q emasman. Sening ishqingla baxtman, ozod emasman. Келдім, ахуу жол, қайдысан қайда. Яшайым бар сен ойна, яшаген жайда. Келдім, ахуу жол, қайдасан қайда. Яшаген бар сен ойна, яшаген жайда. Қызылап келдім, ахуу жол, қайдасан қайда. Яшаген бар сен ойна, яшаген жайда. Рахмат, сау болыңдар. Şu dostumuzda iltimas kılanmış, büyük mallar genel var. Besleyin, ustalarımızda oturup ustalarımız genel. Demek rahmat, teşekkür. Bu yerde yanda İlhamcan Muraşşah oturuptular. Ahunekem mi? En yaş görgen şagirdlerden. Oluyorsa özümüz diyem şagirdimiz. Gidiyem çıralı, güzel kuşlar bilen. Muhlislerini kalbiden cay algen sanatkar. İlhamcan, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Bu nechinchi yilda bor edi Asakaga kelganimizda? Ha. Sherakani muxlislar bilan tanishtirgansiz. Men aytdim Andijonga o'lmas ekanmda olmasam boshqa o'rtaga ish yaramaydi deb o'lmas ekan siz olib oldim. Umringiz sog' bo'lsin. Avvalom bor. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz Andijon xalqi, qolaversa Asaka xalqi. Bugun meni, nafaqat meni, akalarim, Farhod akam, O'zbekistonda eng sevimli bo'lgan insoni qolaversangiz, 7 yashardan 70 yashargacha yoqqan Oxun akamni qulislar ta'zim qilaman hammalaringizga, salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. Oxun akam hayot bo'lganda bugun 62 yosh to'lgan bo'lardi, lekin 80'ga 100'ye kirgen insanda 37 yaş kirgen o. Lekin 80 100'ye kirgen insanda kılalma gençliğine hükmetken adam. Bunu cüda acil sevap işler köp olgen. Bunu köpçili bilerini yetişim şartmaz. Bugün şu hatıra kendisi taşılgıgen sırılcağın barızıge şükür sizlerge cüda işgim şükürgen hakikaten her ilahına gəm haqda şunu gəm kursat ola qalaslar. Hurmat qilamanlar. Rahmat shunchalik ta'zim keldimi. Rahmat salomat bo'linglar. Endi ko'p gapirgandan bitta qo'shiq aytib ko'raman. Salomat bo'linglar. Bordangiz shukr. Qo'shig'im tinglasam hali ham qaytaman bolalik chog'imga. Qo'shig'im tinglasam hali ham qaytaman bolalik chog'imga. Kindildan ustozim deganman, oxunga sodiqman oxunga. Kindildan ustozim deganman, oxunga sodiqman oxunga. O'zim ku bir chetda sirdekman, ustozim tog' bo'lsa qirdekman. O'zim ku bir chetda sirdekman, ustozim tog' bo'lsa
avval ham hozir ham birdekman oxinga sodiqman oxinga avval ham hozir ham birdekman oxinga sodiqman oxinga Ko'paygan zamona hammasi ko'nglimga begona yulduzlar ko'paygan zamona hammasi ko'nglimga begona men uchun dunyoda yagona ohinga sodiqman ohinga men uchun dunyoda yagona ohinga sodiqman ohinga Bugün sizni uyingizga yor yor kelar. Bugün bizni ko'nglimizga azor kelar. Bugün sizni uyingizga yor yor kelar. Bugün bizni ko'nglimizga azor kelar. Bugün sizni sevmaganni suydirasiz. Bo'sh ko'nglimiz yoshimizga yoshlar qo'shar Shoh yangangiz qoshingizga qo'shlar qo'shar Bo'sh ko'nglimiz yoshimizga yoshlar qo'shar Shohlardan soysizga o'xshab shoshqin bugun Oshig'ingiz ko'z yoshidan toshqin bugun Ey toshqin bugun Zah!
kim ildiğden utalmasın oylar mı? Ustazımın ahısız ya yeter midir? Kaytar mıdır? Bugün sizne İngizya yar yar kirar. Bugün bizne köylümüz ya azar kirar. Bugün sizne İngizya yar yar kirar. Bugün bizne köylümüz ya azar kirar. Bugün sizne süymegen sidrasız. Ben bugün cüdem baktıyma çünkü ahnegem de aldı 30 yıl bunu yürüyen Anvar agam beni yanımda tuttu. Ben cüdem baktıyma. Bugün sizne İngizge yar yar kirar. Bugün bizne köylümüzge azar kirar. Bugün sizne süymegen sidrasız. Kudrasız, ey yandrasız, kudrasız, ey yandrasız, kudrasız, ey yandrasız, kudrasız, ey yandrasız. Ahmet, selamet olun. Ahmet. Rahat yürüyüz orada. Akram akam, ben juda yaxshi ko'raman. Qo'shiqlarni ko'p eshitganman. Shunaqa go'zal. Akram akam rejissor bilan birgalikda. Marhamat endi. Rahmat. Oxinjon Madaliyev qisqagina hayot davrida o'zbek qo'shiqchi san'atida o'chmas 100 yillik, kelyapsa 500 yillik bir xalqimiz qalbida, san'atchilar qalbida joy qoldirib ketgan. Oxiratlari obod bo'lsin. Shu ustozimiz O'zbekiston xalq hofizi, O'zbekiston bulbuli Sherali Jo'rayevni qo'shig'ida ham elimizning durdonasi bo'lgan san'atim, Oxinjonni tavakkali bo'lgan san'atim degan joyi bor. Endi farzandiga bermagan omadlarni, umrlarini bersin. Shu bolani oxirlari omad bo'lsin. Yirik davrlar ekan davronlar. Ular ularkan sanat zamonlar. Yirik davrlar ekan davronlar. Issa hamisha mehr ish o'rtasa alham gulu rayhonlar yonmayon o'tarkan yaxshi yonlar Farhodjon Rahmatullayevni men hurmat va ehtirom bilan qarsaklar ostida davraga taklif qilaman. Assalomu alaykum Farhodjon, xush kelibsiz. Xo'p. Xo'p. Aka bir minut. Xo'p, assalomu alaykum. Aziz Asagali, Oxon akam bizni xislari. Endi bu yerda ozgina shu Oxon akamni yonida yurgan insonlar haqida ham ozgina gapirib o'tamiz. Mana shu yerda Anvar akamiz doirachi bir yurishgan.
Shakir akamiz o'tirishibdi. Garmonchi akam. O'sha YouTube'larda ko'rasizlar, mardam aytdi, Karimjon akamiz o'tiribdi, Oybek akamiz o'tiribdi. Endi Ohon akamni, Shakir akamni uyda ko'proq repetitsiya bo'lardi. Biz yosh bola edik, borardik. O'sha yerda tomosha qilib o'tirardim. Anvar akam, Shakir akam, Shuhrat Ahmedovlar. Shu bitta shirlarni yaratish ustida o'tirishsa tortishuv bo'lardi. Hayron bo'lardim. Ular urushib ketadi, ish kerak hozir bo'lardi. Bitta shirlarni ustida Anvar akam o'tsa, Shakir akam boshqa, Shuhrat Ahmedov hayron bo'lib o'tirardi. O'shanda ekan ashulalar bitgandan keyin eshitardik biz. Va men shu insonni ustozimni oldiga bilibman, shu 5-sinf sinfda borgandim shekilli. Ona akamning onalari rahmatlik borganimizda chalpilar qilardi. Borib uylarda o'tirib issiq qaraga nima bo'ladi? Ichiga sandal ichida borib sovuq qatib borib uxlab, chalpida yotib uxlardim. Ona akamning Alloh rahmat qilgan bo'lsin, muxlislari omon bo'lsin. Hamisha xonagam qo'shiqlari hammani xonadonda yayrasin. Bitta shu qo'shiq Shakir akam yaratgan qo'shig'i bor. Birga yaratganmiz, so'zi Shuhrat Ahmedovga aytib beramiz shu qo'shig'imizni. Marhamat. Chiroyli qo'shiqlarimiz. Ko'zlari yolg'onchi qizga aslida sir saham ichida mazlari burnining uchida arazlab ketardi ko'chada ko'zlari yolg'onchi qizgina yolg'onchi yolg'onchi qizgina ko'zlari yolg'onchi qizgina yolg'onchi yolg'onchi qizgina ko'zlari yolg'onchi qizgina Assalomu alaykum.
hurmatli qadrli akalarimiz, ustozlarimiz. Oxinjon akani yaxshi ko'radigan, Oxinjon aka desa, haligi jonini fido qiladigan insonlar o'tiribdi-da bu yerda. Agar ertalabgacha bo'lsa, ertalabgacha ketishmaydi bu yerdan hech kim. Bog'dod degan joyni Qo'shtirman qishlog'idan kelganman. Masofa rol o'ynamaydi. Bu yerda men qadrli ukalarim bor. Ismoil jon, Odirbek mana, yana bir qanchalari. Shular iltimos qilishuvdi shu yerda biz hozir. Oxin akani juda yaxshi ko'raman. Oxin akani qo'shiqlarini eshitib, kerak bo'lsa qo'shiqlarini kuylab ketib bo'lganmiz. Shu 2 dona she'r o'qib bermoqchi. Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz muxlislarimiz. Bugun mana sizga biz ustozimiz qadrli bo'lgan Saidjon aka rahmat tashrif buyurdi. Ustoz, yangi o'qish kelibsiz. Sizga bizga konsertlar tafsilotlar qanaqa bo'lyapti? Avvalo sizlarga rahmat. Bizni hamyurtimiz, bizni oltarig'imizni faxri ustozimiz marhum Oxinjon Madaliyevni xotirlash unchalik qadri uyushtirishi mana xalqimiz muxlislari xursand, biz xursandmiz qolaversa hamma viloyatdan kelishyapti. Faqat nafaqat Asaka yo Farg'ona yo Namangan yo Andijon Toshkentu bu yog'i Qo'qon hamma joydan kelib mana muxlislar hammani qo'shiqlarimizdan eshitib ruhlari shod bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin. Sizlarga ijodlaringizga Alloh xayr baraka bersin. Har yili shunaqa tadbir uyushtirishda bizdan kelib xizmatlar qilib beradi. Tadbir ishtirokchilariga tilaklarimiz. Tadbir ishtirokchilariga yana bir alohida ko'pchilik nomidan minnatdorchilik bildiraman. Juda chiroyli tadbir dekoratsiyalardan go'zal kelgan mehmonlar kutib olishlar, kuzatishlar, e'tibor juda katta. Avvalo insonga e'tibor. Mana rahmatli Oxin akani e'tibor qilishga chaqirdilar. Shu ham sizlar bilan bizga diydorlashganimizdan mamnun. Hammamiz uchun kelajakda yosh avlodga arxiv bo'lib qoladi. Sog' bo'linglar, ijodlaringizga baraka. Ustoz, yana bir bor asiga o'xshaysiz. Birinchi she'rimni bolalik haqida o'qib beray. Shu kunlarda yozilgan yangi she'r. Undan keyin Oxin aka to'g'risida bitta she'rimiz bor, shuni o'qib beraman qo'limdan kelgancha. Ustozimizni, akamizni Alloh rahmat qilsin. Iloyim, farzandlariga qolgan umrini fayzini qo'shib bersin. Bolalik. Senga bir gap aytay. Bolalik. Senga sir gap aytay. Bolalik. Hech kimsaga, hech kimga aytma. Senga bir kun qaytay bolalik. Bir kun qaytay bola chog'imga. Bir kun qaytay bola chog'imga nok o'g'irlab yegan bog'imga. Quloq tutgin ko'ngil oximga. Senga bir kun qaytay bolalik. Odam sog'indi-da odamni. Odam sog'indi-da odamni yilga almashaman shu damni. Bir ko'rgani aziz dadamni. Senga bir kun qaytay bolalik. Bog' ko'chada men sevgan qiz bor. Bog' ko'chada men sevgan qiz bor, bilagida bilinmas iz bor. Yalan desang yalanay yuz bor, senga bir kun qaytay bolalik. Mo'ralasa bo'm bo'shdir xonam, meni izlab yotgandir onam. Issiq kulcha yopgandir onam. Senga bir kun qaytay bolalik. Kattam, enam haliyam bormi? Meni bir bor ko'rmoqqa zormi? Senda hozir qishmi, bahormi? Senga bir kun qaytay bolalik. Bahromni ham endi tushunda, senda axir aqlu hushimda. Hech bo'lmasa, mayli tushimda, senga bir kun qaytay bolalik. Rahmat, sog' bo'linglar. Oxin akani ustozi xotirasiga
o'tgan yili bir qo'shiq qilganmiz, Oxon bo'la olmaysiz, baribir degan qo'shiq qilganmiz, uni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatdik. Baholi qudrat eshitib duolar oldik. Shuni bir davomini she'rini yozganman. Oxonga o'xshamaydi degan bir she'r yozganman. O'zbekistonda barcha hofizlarni hurmat qilaman, qadrlayman. Qo'shiq aytib elga, yurtga xizmat qilayotgan hofizlar, hofizalarni hurmat qilgan holda shu she'rni o'qiyman. Oxinga o'xshamaydi. Chindan ham o'xshamaydi deb. Hofizlari ko'p bir dunyo. Sanog'i to'xtamaydi. Lekin bitta muammo Oxinga o'xshamaydi. Ularining ham tori bor. Ularning ham tori bor. Nolasi bor, zori bor. Lekin aytganda Aliyor Oxinga o'xshamaydi. Yuzta balki shogirdi. Mingta balki shogirdi sadaf torining girdi. Ammo ovozi, dardi Oxinga o'xshamaydi. Goh o'xshatib yurishar, goh o'xshatib kulishar. O'zlari ham bilishar, Oxinga o'xshamaydi. Qo'shig'ini buzganlar, buzib qayta tuzganlar. Ming yil kuylasin ular, Oxinga o'xshamaydi. O'xshamaydi yuztasi asli emas, nusxasi. Nima qilay boshqasi, Oxinga o'xshamaydi. Qabrini gulga o'rang. Qabrini gulga o'rang, dardini kuyga o'rang. Turkman qizdan ham so'rang, Oxinga o'xshamaydi. Zo'r kuylardi shunchalar, torin endi kim chalar? Hozirgi yulduz chalar, Oxinga o'xshamaydi. Men bittaman deganda, to'g'ri aytgan ekanda, tikan axir tikanda, Oxinga o'xshamaydi. Qani endi o'xshasa, dilda alam to'xtasa, derman hofiz qo'l tasha, Oxinga o'xshamaydi. Bahrom umr oqar soy, vaqti yo'q to'xtagani, topilmaydi hoyna hoy, Oxinga o'xshagani. Sağ bo'linglar, rahmat. Demas aka, sağ bo'linglar. Endi bir juftdan qo'shiq bo'ldi. Qoidani buzmaymiz, bir juft she'r bo'ldi. Allohni suygan, nazar bergan insoni Oxinjon akani Alloh rahmat qilsin. Bizga o'xshagan muxlislari, shogirdlari, orqasidan yurganlarni umri uzoq bo'lsin. Biz duodan charchamaylik. Sağ bo'linglar. Shukr. Chiroyli qarsanglar. Nodirbek. Assalomu alaykum. Albatta mehmonlarda avval eshitib mazza qilaylik, biz shu yerdamiz. Har qancha o'zi xizmat qilamiz. Qani bizga kelgan muzikantlar ham yo'q-ku? Oxinjon, mendan keyin siz navbat. Hamma Oxin akani yaxshi ko'rgan qo'shiqni aytadi. Bilamiz, ular shod bo'lsin. Shu qo'shiqni aytgim keldi, iloyim ahli jannatlardan qilsin. Anvarjon aka hammasidan yaxshi ko'rib hurmat qilaman, siz bilasizmi? Yig'lasa ko'z qaro bo'lur deymagin, ko'z yoshlarim davo bo'lur deymagin, ko'zlaringni o'zing qora yig'lama, yuragimni tipora yig'lama. Yeah.
yaş mı külmesin Katanın ağrın bana yığlama Yığlet keller Külmesin ey Doğru doğru ama Kali yarın takdirisi Minge külmedir ava Kali yarın takdirisi Minge külmedir ava Bu dünya Qahramon akam, shularni ko'rib rosa havas qilganman. Har bir qo'shig'ini. Assalomu alaykum aziz
şu ustozimiz Oqjamadaliy muxlislari. Mana shu bugun mana Sirojon ukamiz va Nodirbek Rajabov ukamiz shogirdlarimiz bo'ladi. Shular mana ustozni eslash maqsadida mana shuni uyushtirgan ekan. Alloh shu ustozni hurmat qilib vaqt ajratib kelgan sizlarga katta rahmat aytaman. Boshimiz yerlikguncha ta'zim qilamiz. Do'stlar, shu avvalo yurtimiz sarrevor deb qo'yaveray. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz safo bo'lsin. Shu yerda o'tirgan barcha ukalar-akalarni xonadoniga tinchlik, xotirjamlik, baxt saodat tilayman. Doim sog' bo'linglar. Endi shu og'in akam bilan qisqa umr ko'rsa ham katta ishlar qilib ketdi. Qancha million-million shogirdlari. Bizdan hattoki shu sarrevor deb qo'yaveray. Shu yoshlik paytlarimizda ham maktabda o'qiganda shu insonni qo'shlanib chiqdik. Keyin o'zimiz ham qo'shlar yaratib boshqa qildik. Ustozlar mana ko'p gaplar gapirdi. Barchangizni boringizga shukr. Ustoz mana oxiratlar obod bo'lsin, joylar jannatda bo'lsin. Hali yana davom etadi bu shogirdlari, Xudo xolasa. Yana bir bor rahmat aytaman, sog' bo'linglar. Endi shu yig'ladim. Shogir akamga ham chop bermaymiz dedi-da. Mana shogir akamlar, amir akamlar mana bular anjir. Sal tortib biroz. Qisqacha bu sal o'zgani. Sal pasaytir bo'laylik. Mana ko'p hozir eshitib chiqmadi. Sal tortib so'l. Yuragining bir bandi uzilgan kecha. Asrlar singari uzilgan kecha. Ilhomjonning o'g'illari. Avvalo
Ombora, assalomu alaykum. Mana shunday fayzli to'yxonaga yig'ilgan aziz mehmonlar. Ustozimiz Oxunjon Madaliyev ruhlari shod bo'lsin. Doim bizni hammamizni san'atkorlarni, ustozi shogirdlarini hammalarini qo'llab, quvvatlab yurishlarini tilab qolaman. Bitta o'zimizni ijodimizdan ona haqida qo'shiq aytib beraman. Kamchiliklarga uzr so'raymiz. Rahmat. Jannatlarning eshigi onamga duo denglar. Xudoyimning oshig'i onamga duo denglar. Jannatlarning eshigi onamga duo denglar. Xudoyimning oshig'i onamga duo denglar. Uzolmadim ku qarzim, bir satrim bo'lsa manzur, onamga duo denglar. Qo'shig'im bo'lsa manzur, onamga duo denglar. Jannatlarning yashigi onamga duo denglar. Xudoyimning oshig'i onamga duo denglar. Onamga duo denglar. Onamga duo denglar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Oxunjon, omon bo'ling, ustozni yo'llab bersin. Yuraydan qarsak chalvoraylik yoshlar. Chiroyli mana shu tadbirni o'tkazayotgan qarsaklaringiz ostida men Isroiljon davraga chorlayman. Isroiljon keling. Yonlariga Omajon. Birgalikda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Isroiljon, yaqinroq kelib olinglar. Isroiljon. Kimga nima qilsa qaytquvchi bu dunyo. Shu ustozlar ruhini shod qilib, muxlislarni jamu jam aylab, yugur-yugur qilib chiroyli tadbirni uyushtirgan mana shu tadbirimizni
ishtirokchilari, hammalaringiz bir qarsak chalib qo'yinglar chegillarga. Rahmat, rahmat. Omad akam gapirsin. Avvalo assalomu alaykum barchalaringizga, barchalarga kelgan ustozlar. Endi salomimiz oxirida bo'lyapti. YouTube orqali kelib ketgan shu ko'rishib oladi. Javob aka, hoji aka, hammalaring kelib. Xullas, kelib ketgan odamlarga ham tegishlik salomimiz. Boringlarga shukr hammalaringizda. Bu tadbirni asosan tadbirdan asosiy maqsad mana boshida maqsadni aytganimda shu aytishni boshlagan shogird akamga aytganmanki Amir Temurni bilamiz, dunyoni zabt etgan sarkardalarni, buyuk sarkardalarni bilamiz-u, lekin ular asosiy shaxs, nima deydi, ko'ziga ko'rinib turgan asosiy shaxski ularni orqalaridagi sarkardalar navkarlarining xizmatlari hech qayerda eslamaydi. Misol Amir Temurni navkarlarini eslab nima deydi, ism familiyalarini bir yerda misol tarixda yozilmagan. Tarixda yozilmagan. Asosiy maqsad Oxunjon Madaliyevni sarkarda haligi nima deydi, tarixda qolgan sarkarda deydigan bo'lsak, atrofidagi sozandalar Shokir aka boshchiligidan kelasizlar endi Oybek aka, Anvar aka, Karim aka. Boringlarga shukr ustozlar. Shogirdlari Farhod akam. Barchalaringizga boringlarga shukr. Bir og'iz taklifimizga yo'q demasdan kelganinglar uchun. Shu o'tgan yili shu Rossiyada boshlanganda bu narsa. O'sha atay mana shu tadbir dedim, men Rossiyadan kelganman, lekin kecha kuni shunaqa holat bo'ldiki, kameraga qarab aytib qo'yaman degan gapim bor, bu yerlarni uzib yormaysizlar. O'sha Rossiyadan men yerga keldimki, necha ming kilometr. Lekin o'sha yerda bo'lib turib, 20-30 kilometr men yerga kelmaganlar, ga ham rahmat. Ular ham sog' bo'lsin. Ularning omadini bersin. Bu tadbirni ideyasini aytib boshlaganimdan o'sha Anvar aka bilan maslahatlashganman. Yonimda dalda bo'lib o'zim fikrlarini bildirib, manaqa-manaqa bo'ladi, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Do'l bo'ldi. Ate Anvar aka bilan bir kunga oldim biletni, bir kunda kelganmiz Rossiyadan. Maslahat Rossiyada boshlangan. Nima deyman endi? Kelganingizlarga rahmat. Kelib ketgan ustozlar YouTube'dan mashmano ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rishadi. Ularga alohida tashakkur. Boringlarga shukr ustozlar, oxiratlari obod bo'lsin. Har bir mashi o'sha sahnada qo'shiq ijro qilgan ustozlarni, kelib ketgan ustozlar, xullas hammalarini o'sha Oxir akani menga o'xshagan, maydon Umidjon akam o'tiribdi, Umidjon akamga o'xshagan haqiqiy fanat muxlislari bor bo'lsin. Hamma san'atkorlarga shu o'zimizdaqa muxlis tilayman. Sog' bo'linglar. Shokir aka. Aziz mehmonlar, bugun mana shu Isroiljon shu harakat qilib hali aytib o'tdi, o'tgan yili ham bu tadbir bo'lish kerak edi. Lekin kichiroq bo'lsa ham bu tadbirlarni o'tkazyapmiz. Biz doim ko'rishib turamiz. Maslahatlarimizni olib mana shu tadbirni qilaman deb harakat qilib, bu o'z-o'zidan bo'lib qolgan yo'q. Buni orqasidan mana Nodirbek ukamiz o'zlari qancha yugur-yugur qilishdi, qancha mehnat qilishdi. Bir hammamiz mana to'y ko'rganmiz, to'y qilganmiz. Bu oson emas, o'zimiz bo'lmaydi. Buning uchun masalan Isroiljon yoki bu yerdagi tashkilotchi ukalarimiz hech qaysi bir moddiy tomonni ko'zlab qilingan narsa emas. Bu albatta mana shu qadrdonimiz, ukamiz, do'stimiz Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, shu Oxinjonni hurmati yuzasidan qilinayotgan bir mana shu konsertimiz bugungi Oxinjonni eslab. Oxinjon bo'lganlarda 60 yoshni qarshilagan bo'lardi kechagi kuni. Endi mana shu yerda mana qancha
shogirdlari qatnashdi bugun, do'stlari qatnashdi. Iloyim, mana shu qatnashgan do'stlarimiz, qo'shiqchi shogirdlari, ukalari, Farhodjon, Ilhomjon ukamiz, Hojiakbar ukamiz, qolgan mana bu yerdagi Nodirbek ukamiz, boshqa barcha birodarlar, iloyim, mana shu Oxinjonni doim yo'lida bo'lishsin. Oxinjonning omati doim ularni yetaklab, xalqni yomonlardan, xalqni yomon ko'zidan o'zi asrasin, yaxshi ko'zlarga doim yor qilsin, sherif qilsin. Oxinjon insonlarni yuragiga, qalbiga ko'milgan inson bo'lib qoldi. Bunda har bir inson qabrga ko'miladi, lekin Oxinjon insonlarning yuragida ham ko'milganda, hammamiz yuragimizda. Iloyim, Oxinjonning qo'shiqlari bardavom bo'lsin. Oxinjonning qo'shiqlari bardavom bo'lib, har bir xonadonlarda, har bir insonga ma'naviy, madaniy oziqa bo'lib yursin. Shularni qatorida shu ijro etayotgan shogirdlarni ham omadini bersin, hamda o'sha Oxinjonga o'xshab xalqimizga madaniy, ma'naviy oziqa berib yursin. Hammalaringga rahmat deymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doimo omonlikda ko'rishaylik. Oxinjonni 80 yillik yubileyida ham mana shu yerda o'tirgan do'stlarimiz hammasi sog'-salomat bo'lib qatnashsin. Biz ham sog' yuraylik o'shanda. Yana bir marta assalomu alaykum hammalaringga. Hamma gaplar gapirildi, yaxshi tilaklar hammasi aytildi. Mana shu hamma shu tilaklarga, Shokir akam fikrlari, yana boshqa hofizlarimiz, mana do'stlarimiz, ukalarimiz, akalar, mana shu tilaklarga qo'shilaman. Shu kichkinagina shu marosimga yo'g'dim keldilaring, vaqtlaringni ajratib, hammalaringga rahmat aytamiz. Hali qarsanglar. Endi Shokir aka, Anvar aka. Hoy, bo'ldi. To'g'rilab qo'yay, uzr. Hali 30 yil birga yonlarda yurishdi deyishardi, yo'q. 14 yil yurganman. 30 yil emas. Hozirgidan ham hisoblanadi-da. 14 bo'lsa 23 ni qo'shsangiz. Ha, yo. Ha, yo, bo'lmasam, 30 yildan beri birga deb. Xo'p, endi qarang, juda chiroyli davra bo'lib turibdi. Aka, ne qilaylik? Bu juda ham go'zal narsada yaxshi chiqsa orasiga qo'yib yuboramiz. Chiroy, xotirlaymiz, eslaymiz. Oxinjon madaniyatlarning to'ylari juda ko'p qo'shni viloyatlar, Surxondaryo, Qashqadaryo, ana shu taraflarda juda ko'p haftalab, o'n kunlab yo'llarda sozandalar yuradi. Endi biz orqa varaq eshitganimiz. O'zlari to'yni topib olish yo'lini zo'r o'ylagan ekan ular. O'sha adres bo'lib qolsa bo'ldi. Asakami? Mana shu shuni kelar ekanda nima, Oxin Madalib qayerga kelyapti desa hamma ko'rsatib olar ekan. Shunaqa voqealar bo'lgan. Shunaqa voqealarda ikkita chiroyli aytib bersangiz, bir muhrlab orasiga qo'yib. Eski shukr. Endi Dabdirustan. Qashqadaryoda ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Bir jurnalist do'stimiz bor, Jo'ra bobo Rahmat. Shu to'y qilib qoldi. Hammamiz birga ketyapmiz. Toyota avtobusida olganmiz. O'shanda boramiz dedik. Ko'pchilik endi chachilib, shuda tomosha bormaydi deb ketaytsak. Samarqanddan chiqdik-ku, yarga yetib bo'lmayapti-da. Endi cho'l malik biyobon kiyiyapmiz. Biz bitta asfalt u ancha yurdik. Bir joyda to'xtab suv ham olib ichdik. Olib, dek qarasak, bir odam turganiga to'xtab, shunaqa chiyali qishloqiga qanday borlar, chiroq chirayonsa, bunday qarab, "Hayla" dedi. "Hayla" dedi o'dib, "Endi ashni yaqin qopti" dedim. Ahmad deb chiqib, bilmayman necha kilometr yurdi yana. Ali "Hayla" degani kelmayapti da. Qarasam bitta kichkina bolacha kelyapti. Bilmayman bir 10 yasharmidi shogirdiga, kichkina bolada. Shu boladan ham so'raylik to'xtab. "Bu bola baki endi chiyaliga qanday boradi?" deb qarab, "Hayla" dedi deyapti. Deyodi. "Sen qayerga ketyapsan? Sen chiyaliga ketyapman" deb yur yo'l ko'rsatib olasan deb chiqardik. Chiqardik. Onaga rahmat. "Qani so'rashaylikchi, isming nima?" "Ha, ismim shunaqa shunaqa." "Nima qilasan chiyalida?" desa, "Katta to'y bo'lyapti" dedi. "Ha, kim keladi ashulachi?" desa, "Oxin degan artist keladi katta" dedi. "Oxinaga o'z bilan gaplashyapti, ha." "Ye, shunaqa katta artistmi?" dedi. "Ha, rosa katta artist" dedi.
Ha ha ya yaş kuresan dedi. Ya aşkilerin yaş kuremen dedi. On yaşar ya on bir yaşar bola hani. Hani bola çeyinde hele dedi kendine gelip 70 kilometre yürüdü de. Yürüsek. Yine hani bola ya karab, ben ya karab. Sen hazır duygu şu çocuğundan kirli yapsan. Sen ha dedi. Şu ahını göremen de kirli yapsan mı dedi. Ha göremen dedi. Doğdu. Arkaya kanak etesen de hemen hayran böyle yapmış ki bu bolaça o çölümeliydi 100 kilometreye kanka gittiler. Şimdi keçim bir yere gidip böyle. Dursun, ayyo dedi, heşlerimiz var dedi. Yani koşunlarda heşlerdir geldi. Heşlerimiz var dedi, bile gidemem dedi. Ha ha yok alıp bana geldi. Toyhan'a gidip vardık. Topalın bu gitti, ohun geldi, ohun geldi bu gitti. Avtobüs toxtadı. Şunu düşünsək, hamı avtobusə qarab yugur varsalıq bola düşünməyəmiş nə səni. Düşündüm ki bizə qarab yugurub adamlardı. Çünki hamı gəl qucaqlaş görsün, bunday qıl qarayıbdı, düşünməyəm filan o yanığa. Məşnə qılıb ham adres tapıb borganmız. Şimdi əlbəttə bu Axıncan bilan ancaq il birgə yurgan bolsak, hop, məsələn 15 il men birgə yurgan bolsan her yılda 365 gün olsa hop 200 tadan deyiliğe töyü kirgen müzik 15 yılda 3000 tahanadan töyü kirgen yalnız 3000 tahanadan gel şimdi vakiyeler cüle köp şimdi az bitti vakiye eski gibi kaldı bana Ahın Can Duş'a siz etkendik Ahın hakikelere kendisi tam olunlar diyor lakin bazı bir cüle Ahın Can uzun çüşüp sorusayan tanımayan adamlar bu geldi şimdi vakiyene karayın ki Cizahket o gibi vardık. Kedi yapız 16. mi 18. mi savhoz gibi varış gereken o savhoz bilen savhozda arası 60 kilometre 50 kilometre biz de o kalhoz o kalhoz koştuk kalhoz. Yine de şuna kayken yine de falancı savhozda değilken kedi yapız yok. Yine de bir kışlaklar buladı. Kışlakam yine de bir 100 tane 50 tane adam var. Şuna bir cödüm ötüp bir de durup Toktayın aşağı adamlardan son iki adam oturup soruyla dedi. Bir de toktayıp durup karasay, iki adam şahmat oynayıp oturuptu. Şahmat oynayıp oturuptu. Bizge karagenem yeti boran vergen yok. Ne? Ahın Can etti, Şuhrat Eke dedi. Siz esiz borsal düşürüp sorup sürüştürün dedi. Şuhrat Ahmet'i ben şahmatçı. Şuhrat Ahmet'i ben şahmatçı. Böyle çık etti. Barıp, halilerden bir nesil edip, geplaşıp durup, kime yaptı? Töy sonra geldi gittik adam, halil adam, Şakir Ege barınçı, karınçı dedi, bağırsam, Şuhret, Şahmet'e koşulup getirdi. Şahmet oyunu yaptı halil adamda. Gengen, bir an gibi bağırıp, Şuhret, toktap durayım mı, o karayım etti, oyun zor bu yaptı. Öy, anlatsam ne? Bakınca rahmetli olsun, şükürelim. Öy, akeler, Ha baloncu balon savoz toy qaytdi desa, niye qarab turib, o'zi nima bu yapti u bitta sen toy so'raysan, qancha naqadir. Baloncuga. Shuna voqea bo'lgan, qaray. Shaxmatchilarga toy ham, Oxinjon ham farqi yo'q ekanda. Ular shaxmat istagan. Shuna voqealar bo'lgan. Rahmat. Nasa eski tushib qoldi yana 2 minutda. Qashqadaryoga, Qashqadaryoga toyga bordik. Borib, toy o'tkazyapmiz, Jenov degan qishloq ekan, arab qishloq. Kuşası kaptı toya dedi ki tentten hani sütleri nümayla elektrasının torbası yokuşakken üstünde cüdyen balant kılıp koyup palat kadar kıyarlan bir bilmeyim ben ne çüz de olan bir cahaya kıyarken hani sahnede durup şuna kadar kaptaki yol ahırda ortak üstürse bir tane metre orası da şuna kadar cahaya kaptı. Yine eşitli adamın tolla da vay vay dedi toy başlandı. Keç bayit saat Beşlerden mi kendisi? Başlandı da toy 5-6'lardı. 12 oldu saat geçerse. 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu. Bitti adam cahiden çilme yaptı da. Mutlu sahnede, tipe sahne dururken bu şey adamın boyu da sahneler. Bana şimdi ki böyle meşitte dururkenler vardı. Kitme yaptı hiç kim. Dali kitip aldılar. Asıl can ortağımız işler çıkıp alıp dali geliş oldu. Ben yoksa kendim balı bir yam. Şuna kapı çöz geldi. Bu sal çarşıları var mı? Rasıl Can'da vakti kesel bazı toylar tüketermeye basa Rasıl Can'ın iltiması kirayeti vereyim derdik. Çıkıp Rasıl Can bitti aşılan etken de
odamlar qarab qolardi da. Ikkinchisini boshlaganda tugayapti, ketdi, tutib ketardi hamma. Endi ataylab ham qilardi da, Rasuljonni ham qilib. Ataylab ham qilardi, o'sha hech kim qolmasa to'yxonada. Soat 3 bo'ldi dedi. Endi Rasuljon o'zi aytib berasiz endi. U ham charchab ketgandek bo'ldi, jonjon deb aytib beraman. Endi shart tordi olib chiqdi-da. Kelisagar Navruz o'g'lan bitta aytishdi boshlig'ida, mana shu pastda turgan bilmayman bir 200 dollar qarsaycha olib. Qarsaycha olib pul qistirib ketishdi-yu. Ketib boradi desek, i Sherali Jo'rayevdan aytadigani ham bor ekanda. Soat 4 mi, 5 mi bilmayman, saharga yaqin amallab tugatib ketganmiz to'ydi. Rasuljon bilmayman bir 8 ta mi, 10 ta aytdi-da. Aşağı etsin indi de yaptı hocam. Biz de terkap yeter de desek, Navrut baleci bulup, pul kıstırışıp, karşıya çalışıp, bilmiyorum ya, 8 tane 10 tane şeyleri terkap almak yalnız adamlar. Ne yapacağım diye bitti bana gel. Hayır abla. Et verici. Şuradakim Ahmet'im, hocam Türkmen'de yol yürüyorum peyit. Ahmet'im, indi kim kaldı bu allardan da? Şuradan kaldı dıp sırasından indi. Ketdi bir yo'li dadasidan shogird og'idan duoni olib keyin to'yga ketamiz. Og'ini ham keyin hammasi ostab shuradagi amiga to'xtabsizlar. Keyin shogird aka ham chiqqan ota. Shurad Ahmedov otasi nima oti shogird aka ham adash. Keyin og'ini ham shogirda bitta duo qiling. To'yga yaxshi borgan shirin duo zavolaylik degan ekan. Endi duo qilaman qo'lda ochim. Endi unday gapirib shurad aka. Dada o'zi uzoq yo'l. Duoni cho'zib yubormang, tezroq duo qiling, kech qo'yapmiz deborgan ekan. Bo'lib qop. Qani, sekin bor, sekin kelaveringlar degan ekan. Sog' bo'ling. Shukrlar. Salomat bo'linglar. Endi. Bular ha endi voqealar qolganda. Qolganda hali adilli ishlaydigan voqealar bor. Yo'q, lekin men bitta narsa eslab qo'yaman. O'sha Rasuljon keyin Iqboljon skripkachilar yangi qo'rg'onlik, yangi qo'rg'ondami? Biz o'rtoqlarimiz. Endi bular nihoyatda to'ylari ko'p. U to'ydan bu to'yga, bu to'ydan u to'yga. Hali aytdim-ku, qism ham uyga borilmaydi. Mashina orqasida ekan. Shokirjonniki, Anvarjonniki, o'zining xaltasi bor. Shunaqa payt uyga kirib bormaydi. Toplar. Aytib beryapti, qarang. Bir deydi qarindoshimiz to'r qilyapti deydi. Rahmatli Arsheriga doirash bor. Yangi qo'rg'onlik. Hozir eslasalaringiz kerak. Shuni to'yga bo'pti biz Qo'qondan o'tib kelib Toshkentdan Qo'qonda to'y bor kirib birroq qilib sizlarga o'tib kelamiz. Yangi Qo'rg'onga kelguncha soat 12:30 bo'pti. Lekin e'lon bo'lgan Qo'qonjon madaniyat keladi birroqga degan. Endi muxlis qarang. Hech kim ketmay 12:30 bo'lganda endi ham kelmaydi debdi. Ketishdi odamlar. Stollarni yig'ishtirib tursa, kirib kelishib qopti. Operatorga sutirchimiz doim bular omon bo'lsin, ertalabdan kechgacha, ozongacha o'tirishaveradi mashina. Qibrilamay tur, kelyapti ekan dedi. U payt endi telefon yo'q. Qayerga ketdilaring Anvar aka degani. Bir vaqt 12:30 birda dedi, kirib kelishni sastab dedi. Iloji yo'q, hatto o'tirishgan ekan. Bo'pti, bitta aytaylik. Farg'ona chiqib ketaylik. Borib bir dam olaylik. Degan dam olaylik degan so'z bular uchun eng baxtli so'z. Tez-tez choy ham ichmaymiz, tez bitta-bittadan choy ekalaymiz. Og'in akam shunday horda fikr bo'ldi. Bitta qo'shib boshlansa, haligi to'ydagi odamlar ham ko'p. To'yga to'yxonaga odam kirib ketdi emishda. Haligi dedi to'yxona hech yer sig'may qoldi. Uni qarang, uni ekan. Birda boshlagan bo'lsa. Nima demoqchiman? Demoqchimanki, ustozni shunaqa fayizi shunaqa muxlislari bor. Mana shu yerda o'tirgan yosh san'atkor do'stlarimizga ham ustoz Oxinjon akani yo'lini, ijodini, ashu o'lmas asarlar yaratadigan qilib omadlarni bersin. Mana shunday akalarimiz Shokir akamdek, Anvarjondek mana shunday do'stlar bitta niyat qilamizki, hammani ham omadi shu mana shu havas qiladigan bo'lsin. Sizlarga katta rahmat. Bugun oltindan qimmat vaqtlarda ayamasdan do'stimiz mana shunday chiroyli o'sha olisdan kelib shu ustozni mana shunday yo'qlatdiki, u dunyosini bersin, joylari jannatdan bo'lsin. Ruhlari qo'llab-quvvatlasin. Hamma
baxtim oldimda eshik g'ijirlar boshlanadi qishloqda turli pichir-pichirlar shamol sabab ehtimol tunda eshik g'ijirlar boshlanadi qishloqda har xil pichir-pichirlar Yanına siz uklay, hiç işiniz bulmasın Kimde kimnin köylü var, uya verin oynasın Siz gelme siz uklay, hiç işiniz bulmasın Kimde kimnin köylü var, uya verin oynasın Aşıklarını aşık dek meyli köngül kuşlasın İki aşık istese şamal bilen müşlesin Öksümesin kız kalbi yigit reyi ölmesin Kimde kimnin köngülü var koya verin oynasın Siz gelme siz uklayın hiç işiniz bulmasın Kimde kimnin köngülü var koya verin oynasın G'iybat qilmang yigitni, uyaltirmang qizni ham Shunday o'tli muhabbat siylab o'tsin sizni ham Gitte soğuk söz tüfeyli sevgi bağı solmasın Kimde kimli gönlü var koya verin oynasın Siz gelme siz uklayın hiç işiniz bulmasın Kimde kimli gönlü var koya verin oynasın Baş üzre parlasın iş kıyaşı Kızge hayal yigitnin vurur bulsun yoldaşı Kim oluşup birbirin idariye koymasın Kimde kimnin köylü var koya verin oynasın Siz gelme siz uklayın hiç işiniz bulmasın Kimde kimnin köylü var koya verin oynasın Siz gelme siz uklayın Rahmat, boringlarga shukr. Atay oxiriga olib qo'yadi bu qo'shiqni. Rahmat, salomat bo'linglar, umuman. Kam bo'lmanglar hammalaringiz, rahmat. Xo'p, hammalaringizga katta rahmat. Har bir mana shu joyga, mana shu yerga, mana shu bugun tantana to'yxonasiga qadam ranjida qilib kelgan har bir insonning xonadonida yaxshi kunlar bo'lsin, faqat to'ylar bo'lsin. Doim tinchlik omonlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Hammamizning xonadonimizda yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Alloh hammamizni doim ko'rishganda yorug' yuz bilan, yorug' chehra bilan ko'rishtiradigan qilsin. Oxinjonda Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Hali uzoq yillar yodimizda bo'ladi. Uzoq yillar qo'shiqlari xalqimizni xizmatini qiladi yana. Hali aytganimdek shogirdlari ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Hammalaringizga katta rahmat. Amin. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Doimo yaxshi kunlarda. Hali aytganimdek, Oxinjonni 80 yoshli yubileyida ham hammamiz mash qatorimizdan qolmay qatnashaylik. Allohu akbar. Sağ bo'linglar. Qorilar yurti, mehnatkas dehqonlar yurti, hunarmandlar yurti Andijonga tashrif buyurgan aziz ustozlar. Men bugun mana shu tadbirda qatnashib bir narsaga amin bo'ldimki, inson necha yil yashasidan qat'i nazar, 100 yil yashaydimi, 30 yil yashaydimi, qancha umr ko'rishidan nazar, insonni qalbida qolsa, albatta bu umr insonni qalbida qolgan yaxshiliklar butun umr unutilmasligi. Mana ustozimiz 60 yil yoshga kirar ekan agar tirik bo'lganda, lekin ularni 37 yil yoshida qilgan ishlari mana shu joyga nechta odamlar hattoki
hozirda tiriklarni bundaylik yo'qlab kelmaydi. Bu ustozni bizga san'atkorlarga bir nima desa bo'ladi? Bizga o'rnak bo'ladiki, ya'ni yaxshilik qilish, odamlarga yaxshilik qilsangiz, albatta ularni qalbida, yuragida qolishi. Sizlarga katta-katta rahmat aytamiz. Biz asakamizga yoqish kelsinlar. Asakamiz doim sizlarga ko'ngil ochib, men bugun juda katta o'zimga namuna o'rnak oldim. Ya'ni kim san'at, ilm, insonda turgan yaxshiliklari hech qachon unutilmaydigan. Ilohim ustozimizni joylari jannatda bo'lsin. Qo'shiqlari biz 7 yoshdan 70 yoshgacha, balki hozirda chaqaloqlardan o'sha paytda biz yosh bola edik, shundan beri eshitib, alla bo'lib bizga eshitilgan, hozirgacha eshitib yuramiz. Bu san'ati doim davom etadi. Qolgan san'atkorlarga ham shunday nasib qilishadi.